Aziz tomoshabinlar, sizlarni sport kanali orqali yangiliklardan xabardor qilishda davom etamiz. Barchamiz zamonaviy futbol olamining eng kuchli futbolchilari deb Cristiano Ronaldo va Lionel Messini tilga olamiz. Neymarni ham shu qatorga qo'yish mumkinmi? Neymar 24 yoshga to'lgan bo'lsa-da, bu yoshda Messi yoki Ronaldo'dan ham ko'ra samaraliroq to'p surib kelmoqda. Buni terma jamoalar misolida taqqoslashga harakat qilamiz. Buning uchun esa turli davrdagi yulduz futbolchilarning 24 yoshidagi terma safida o'yin, gol va o'rtacha gollar soniga e'tibor qaratamiz. Neymar 24 yoshda 72 o'yin, 48 ta gol. Braziliya. O'rtacha samaradorlik 0.167 ta gol. Sovrin Konfederatsiyalar Kubogi 2013. Uning termadagi natijalari Bunyodkorning sobiq bosh murabbiyi Zikonunki bilan teng ekan. Cristiano Ronaldo 24 yoshda 68 ta o'yin, 22 ta gol. Portugaliya. O'rtacha samaradorlik 0.132 ta gol. Sovrin Euro 2004 kumush medali. Portugaliyalik yulduz jamoa yuragi sanalsa, o'rtacha ko'rsatkichlar bo'yicha Neymardan ancha ortda qolgan. Hisob Neymar 24 yoshida Ronaldodan 4 ta ko'p o'yin o'tkazgan. Qolaversa, samaradorlik ham 2 hissa ko'pdir. Demak, Bru 0. Lionel Messi 24 yoshda 64 o'yin, 19 ta gol. Argentina. O'rtacha samaradorlik 0.10 ta gol. Sovrin yo'q. Messi Batistuta rekordini yangilaganini alohida qayd etish lozim. Biroq futbolchi 24 yoshda terma jamoada juda sust o'yin namoyish etgan. Hisob Neymar terma jamoada Messidan ham kuchli. 2-0. Zlatan Ibrahimovic 24 yoshda 27 ta o'yin, 18 ta gol. Shvetsiya. O'rtacha samaradorlik 0.167 ta gol. Sovrin yo'q. Zlatan o'rtacha mahsuldorlik bo'yicha Neymar bilan bir xil ko'rsatkichga egadir. Ibrahimovichning yagona kamchiligi shvetsiyaligi va katta turnirlarda ko'p ishtirok etmaganidir. Hisob kim 24 yoshda Neymardan ham ko'p gol urgan. Bu safargi duelda ham braziliyalik g'alaba qozondi. 2-0. Ronaldo 24 yoshda 68 ta o'yin, 28 ta gol. Braziliya. O'rtacha samaradorlik 0.153 ta gol. Sovrin Jahon chempionati 1994, Amerika Kubogi 1997, 1999 Konfederatsiyalar Kubogi 1997. Braziliyalik Ronaldo'ning natijalari ham Neymarnikidan past. Lekin 24 yoshli so'yloqning termadagi ko'rsatkichlari 24 yoshli Leo hamda Cristiano'nikidan yaxshiroqdir. Hisob 4-0. Miroslav Kloze 24 yoshda 24 o'yin, 13 ta gol. Germaniya. O'rtacha samaradorlik 0.154 ta gol. Sovrin Jahon chempionati 2002 kumush medali. Germaniya terma jamoasi tarixidagi eng yaxshi to'pchilar 24 yoshda Neymarchalik natijaga qayd eta olmaganini ko'rish mumkin. Hisob Kloze o'zining aksariyat gollarini xuddi Ronaldo va Messi singari 24 yoshidan so'ng kiritgan. Demak, 5-0. Raul Gonsales 24 yoshda 49 ta o'yin, 23 ta gol. Ispaniya. O'rtacha samaradorlik 0.147 ta gol. Sovrin yo'q. Ispaniya terma jamoasi tarixidagi eng yaxshi to'pchilar David Villa 24 yoshida bor yo'g'i 4 o'yin o'tkazib, bitta gol urgan. Shu tufayli ham bu ro'yxatga Raulni kiritishni ham ma'qul topdik. Biroq Raul ham gollar borasida Neymarga tenglasha olmaydi. Hisob 6-0. Thierry Henry 24 yoshda 19 ta o'yin, 11 ta gol. Fransiya. O'rtacha samaradorlik 0.158 ta gol. Sovrin
Jahon chempionati 1998 va Euro 2000. Fransiya terma jamoasi tarixidagi eng yaxshi to'plarning natijalari ham Neymarnikidan ancha kamtarona ekanligini allaqachon payqagan bo'lsangiz kerak. Hisob 7-0. Luis Suarez 24 yoshda 49 ta o'yin, 24 ta gol. Uruguay o'rtacha samaradorlik 0.158 ta gol. Sovrin Amerika Kubogi 2011. Suarezning natijalari Cho'loqniki bilan deyarli tengdir. Hisob 8-0. Prince Puskas 24 yoshda 33 ta o'yin, 45 ta gol. Vengriya o'rtacha samaradorlik 1.136 ta gol. Sovrin Vulqon Chempionlar Kubogi. Neymar Junior zamondoshlari orasida hech qanday raqobat sezmadi. Biroq afsonaviy futbolchilar orasida shlyapasini yilsa arziydi. Shundaylardan biri bu Prince Puskasdir. Vengriyalik super iqtidor egasi Neymarni barcha ko'rsatkichlar bo'yicha ortda qoldiradi. Hisob 8-1. Pele 24 yoshda 42 o'yin, 43 ta gol. Braziliya o'rtacha samaradorlik 1.102 ta gol. Sovrin Jahon chempionati 1958-1962. Futbol qiroli Neymardan kam o'yin o'tkazgan va gollari ham shunga yarasha. Biroq o'rtacha mahsuldorlik juda ajoyib holatdir. Hisob 8-2. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz ana shulardan iborat. Doimo sport kanalidan birga qoling.